Ассаламу алейкум, қадірлі телетамашабилар, етбарынгіз маркезді құдудымызда юзі берген вақия хатсалар тәпселаты білін ТТВ еңгеліклер ақпарат дәстүрі студияда Қыжыбек Тоқтарова. Төрткүл тұманда бір қанча тәшкілаттар хамқорлигда маданият бөлімі қоштаги тәшкіл қынген Атажан Худайшкур музейге махалла кексан нуронилерінің саяхаты тәшкіл қылынды. Төрткүл тұман махалла ва ойланы қолап қуатлаш бөлімі тұман нуронилер жамаатчылық кенгеші тұман маданият бөлімі хамқорлигда маданият бөлімі қошыда тәшкіл қылынген Атажан Худайшкур музейге кексан нуронилерінің саяхаты тәшкіл қылынды. Саяхатчылар Өзбекстан, Татарстан, Таджикистан, Түркменстан халық артисті Атажан Худайшкур хаяты ва ижоды билан яқиндан таништилар. Mana bugun quyoshli ajoyib kunda to'rtkulimizda hurmatli muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan bugun mana to'rtkulimizda eng bosh madaniyat saroyimizda Otajon Xudoshukurov nomi bilan aytiladigan saroyimizda tadbir boshlandi. Bu tadbir uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xursand bo'lib qariyalarimiz mana yig'ilishib O'zbekistonimizga sadoqat bilan xizmat qilayotgan yoshlarimizga tarbiya berishda ularga o'zining juda ajoyib maslahatlarni berishda qatnashamiz deb mana juda g'ayrat shijoat bilan boshlanib ketdi. Turizm degan bu el taniydigan, yurgan daryo, o'tirgan bo'yra degan ota-bobomiz shu qidirib turgan yaxshi. Ayniqsa mana keksalar shu hozir o'zgarish katta O'zbekistonda har kun har soatda ajoyib qurilishlar juda obod bo'lib, juda bir ajoyib yurtga aylanmoqda. Shularni ko'rsak, biz yanada xursand bo'lamiz, yasharib ketamiz xudo xolasa. Shuning uchun mana prezidentimizga ham saylovlar ajoyib bo'lib, hech bir yurtda bo'lmagan shu ko'tarinki ruhda saylovlar yuqori ko'rsatkichlar bilan o'tdi. Boshlangan ishlari o'ng bo'lsin. Prezidentimizning mana 5 yil davomida harakatlar strategiyasi bo'yicha qilgan ishlari davom qildirilib, yana 5 yilda shu juda ajoyib ishlar amalga oshib ayniqsa mana yoshlarimiz hamma sohalarda juda o'zlarini ko'rsatib, bilimlari, shijoatlari, sport bo'yicha hamma sohalarda hech kamisi yo'q. Xudo xolasa bizdan ham Al-Xorazmiylar, Beruniylar, Ibn Sinolar chiqib, Ulug'beklar yangidan bo'lib shu yurtimizning haqiqiy 3-chi renessans deb prezidentimiz ta'bir bilan aytganda, shu davom qilib yoshlarimizni baxti taxtini ko'rish nasib qilgan. O'zbekistonimiz gullab yashnayversin. Yangi O'zbekistonni qutlaymiz. Shu obod bo'lsin. Shu xalqimiz farovon, mazmunli hayot kechiraversin. Shu kuni havaskor shaxmatchi keksalar uchun shaxmat shashka sport musobaqasi ham o'tkazildi. Ehtirom, e'zoz, e'tibor nomi ostida keksalar uchun konsert dasturi namoyish qilindi. Tadbir davomida davlat jamoat ishlarida faol ish olib borayotgan keksalarga O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash Nuroniy jamg'armasining tashakkurnomasi topshirildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Matniyazov Kadambay Azatovich ishtirok qildi. Otajon Xudoshukurov nomini Namdagi muzeyni tamasha qilishdi keksa nuroniylarimiz. Mana katta konsert dasturi tashkil qilinib, keksalarimizga hurmat, ehtirom ko'rsatilib, ularni madaniy hordiqlarni tashkil etishga Törkül tumanimizdagi san'atkorlar katta bir o'zining madaniy tadbiri bilan, katta konsert dasturi bilan mana bugun nuroniy keksalarimizni xursand qilmoqda. Bu prezidentimiz keksalarga bo'lgan hurmat izzati oktyabr ayında prezidentimiz tomonidan to'rtkeli keksa nuroniylarning 10 kunligi keksalardan xabar olish. Mana bundan keyin 1-noyabr 30-noyabrgacha keksalarni sayohatlarga olish keksalar bo'yicha turizm sayohat oyi deb e'lon qilinib, mana xudo xolasa bu shu noyabr oyida bu ishlarimiz keksa nuroniylarni holdan xabar olish, uylariga borib xabar olish, sog'liqlaridan xabar olish, madaniy tadbirlar tashkil etish, muzeylarga, ekskursiyalarga tashkil etish oy davomida davom qiladi. Buning uchun biz prezident muhtaram prezidentimizga katta minnatdorchilik bildiramiz, katta tashakkur bildiramiz.
Nuroniy onaxonlar yurt e'tiboridan bahramand bo'lib, tinchlik, omonlik kunlarga yetkazgani uchun Yaratganga shukrlar qilib yashayotganini, yurtboshimiz xalqimizga sog'lik, salomatlik, uzoq umr so'rab, O'zbekiston yanada gullab yashnashini tilab, doimo duoda ekanliklarini bildirdilar. Nuroniy onaxon Kumrijon Aminovani O'zbekiston Respublikasi Oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligi, Respublika nuroniylarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash nuroniy jamg'armasi tomonidan ilk bor yaratilgan 100 yosh bilan yuzlashganlar nomli kitob albomiga kiritilganligi bilan tabriklashdi. Shuningdek, onaxonga kitob albom tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limining tashakkurnomasi, Toza bog'yob ovul fuqarolari yig'inlari tomonidan tayyorlangan esdalik sovg'alar ham topshirildi. Kumir mama, yine meni qaynanam. 1920 yılda Toza bog'yob fuqarolar yig'inida tug'ilgan. Qaynatam Nurimbetov Amin. Urush qatnashchisi bo'lgan. Bularning bitta farzandi bo'lgan. Shu bir farzandidan yana hozirda 6 ta nevarasi, 14 ta chevarasi, 5 ta evarasi bor. Qaynanam urush paytida front ortida 13 yil oilada bog'cha ochib, keyingi vaqtda urush paytlarida xalqozda mehnat qilgan. Hozir qarilik gashtini surayapti. Sog'liklari yaxshi. Jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudi tomonidan sayyor sud o'tkazildi. Mazuni muxbirimiz Sapura Salayeva davom ettiradi. To'rtko'l tuman ichki ishlar probatsiya guruhi joriy yilning 8-noyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudining raisi Salovat Atabayev raisligida To'rtko'l tuman prokurori yordamchisi Maqsud Masharipov ishtirokida jinoyat ishlari bo'yicha To'rtko'l tuman sudi binosida ochiq sud majlisi o'tkazildi. Unda To'rtko'l tuman ichki ishlar organi probatsiya guruhi hisobida turib, axloq tuzatish ishlarida jazoni o'tayotgan Xo'jayev hamda ozodlikni cheklash jazosini o'tayotgan Bekimbetov, Hakimboyev va Jabbor Berginovlarni muddatidan ilgari jazodan ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma ko'rib chiqildi. Axloq tuzatish va ozodlikni cheklash jazolarini o'tayotgan ushbu shaxslar jazoni o'tash tartib qoidalarini so'zsiz bajarganligi va mehnatga halol munosabatda bo'lganligi uchun davlatimiz qonunchiligining insonparvarlik tamoyili asosida jazoning o'talmagan qismidan muddatidan ilgari shartli ozod qilindilar. O'tkazilayotgan sayyor sudlar mahkumlar ongida qonunga itoatkor, xulq-atvorni, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalari va an'analarga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida yoshlar daftarida ro'yxatda turgan 10 nafar yoshlarning yillik kontraktining 50% to'lab berildi. Bundan tashqari, o'z tadbirkorligini boshlash niyatidagi yoshlarga mehnat qurollari topshirildi. Yoshlar muammolarni o'rganish, bugungi kun va kelajakdagi maqsadlarni aniq belgilab olishga ko'maklashish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurorining tashabbusiga ko'ra Beruniy tumanida sektor rahbarlarining yoshlar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Sarkob ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 48-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga tumandagi uyushmagan yoshlar, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan yoshlar taklif qilindi va uyushmagan yoshlar o'rtasida sektor rahbarlari kubogi sport musobaqalari tashkil qilindi. Uchrashuv doirasida hudud nuroniylari ham yoshlarga o'rnak bo'lib, shaxmat shashka bo'yicha musobaqada o'z faolliklarini ko'rsatdi. Uyushmagan yoshlar o'rtasida voleybol va stol tennisi musobaqalari o'tkazilib, ishtirokchilar taqdirlandi. Beruniy tuman hokimi Otabek Saparbayev avvalo nuroniylarga yoshlar bilan bir davrada hamjihat bo'lib, o'zlarining tajribalarini o'rgatganligi uchun minnatdorchilik bildirdi. Mana bugun bizning Beruniy tumanimizda voleybol bo'yicha uyushmagan yoshlar o'rtasida sektor rahbarlari kubogi bo'lib o'tmoqda. Biz jamoamizda 8 qizdan iborat bo'lib o'ynamoqdamiz. Bunday bizga sharoit yaratib berayotgan sektor rahbarlarimizga juda katta rahmat aytamiz. Yoshlar bilan o'zaro ochiq muloqot shaklida o'tkazilgan suhbat davomida yoshlar daftarida ro'yxatda turgan o'g'il-qizlarga 16 ta tikuv mashinalari, 3 ta mini pechkalar va 7 ta payvandlash uskunalari yoshlarning istaklarini inobatga olgan holda berilgan bo'lsa, 10 nafar oliy ta'limda tahsil oluvchi yoshlarga yillik kontrakt summasining 50% to'lab berildi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, yoshlarning to'laqonli yashashi, o'z biznesini boshlashi yo'lida ilk qadamini qo'yish uchun ko'mak berildi. Bunday uchrashuvlar tumanda davom etadi. To'rtko'l tumanida Turkmen milliy madaniyat markazining navbatdagi 5-chi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Joriy yilning 6-noyabr kuni To'rtko'l tumani Otayurt ovul fuqarolar yig'inidagi Avajon Durdiyev nomli madaniyat markazida Qoraqalpog'iston Turkmen milliy madaniy markazining navbatdagi 5-chi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Konferensiyada Turkmen diasporasi vakillari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligidan Abilqasim Atevliyev, To'rtko'l tumani hokim o'rinbosari Xayrulla Matnazarovlar va boshqa tumanlardan tashkilot a'zolari qatnashdilar.
Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rib chiqildi va markaz raisligiga tadbirkor Rajab Avezov saylandi. Konferensiya yuqori tashkiliy va ishchan ruhda o'tkazildi. Shuningdek, konferensiyada kelgusidagi vazifalar, yangi O'zbekiston strategiyasi talablariga mos faoliyat ko'rsatish rejalari bo'yicha yo'l xaritasini belgilashdi va yangi saylangan rais a'zolariga zafarlar tilab o'tishdi. Urganch shahrida ichki ishlar organlarining patrul post xizmatlari o'rtasida namunali patrul post xizmat xodimi va namunali patrul post xizmati qism komandiri ko'rik-tanlovlarining respublika bosqichi boshlanganligi to'g'risida xabar bergan edik. Mazkur ko'rik-tanlovlar O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-yil 1-maydagi ichki ishlar organlarining jamoat tartibini saqlash va jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasidagi faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bo'linmalarining kasbiy tayyorgarligini takomillashtirish, bilim saviyasini oshirish, ularning xizmat va jangovar shayligini ta'minlash maqsadida o'tkazildi. Hududiy ichki ishlar organlarining patrul post xizmatlari o'rtasida o'tkazilgan namunali patrul post xizmat xodimi va namunali patrul post xizmati qism komandiri ko'rik-tanlovlarining g'oliblari 4-6 noyabr kunlari Urganch shahrida bo'lib o'tgan respublika bosqichida o'zaro bellashdilar. 3 kun davom etgan bellashuvlar jarayonida ishtirokchilar o'zlarining sohaga oid normativ huquqiy hujjatlarni o'zlashtirganlik darajasi, tabel quroldan amaliy o'q otish, qo'l jangi usullarini bajarish, to'sinda tortilish, 100 metrga yugurish, 3000 metrga yugurish, 50 metrga suzish va saf tayyorgarligi bo'yicha bilim va mahoratlarni namoyish etishdi. Joriy yilning 7 noyabr kuni Urganch shahridagi yoshlik sport majmuasida ko'rik-tanlov g'oliblarini taqdirlashga bag'ishlangan tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi va Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati so'zga chiqib, barcha qatnashchilarga ko'rik-tanlovdagi faol ishtiroki uchun minnatdorchilik bildirib, kelgusi faoliyatlarda omad tiladilar. Shundan keyin ko'rik-tanlov g'oliblariga diplom, medal va qimmatbaho sovg'alarni topshirishga kirishildi. Namunali patrul post xizmati xodimi ko'rik-tanlovda Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi va keli Safdor Sherozbek Olmasov 3-chi o'ringa loyiq ko'rilgan bo'lsa, 2-chi o'rindan Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi vakili serjant Doniyor Ibragimov joy oldi. Faxrli 1-chi o'rinni esa Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi vakili Safdor Sherali Sultonov egalladi. Namunali patrul post xizmati qism komandiri ko'rik-tanlovda esa 3-chi o'ringa Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi vakili leytenant Sanjarbek Abdumannopov loyiq ko'rilgan bo'lsa, 2-chi o'rindan Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi vakili katta leytenant Anvar Madrimov joy oldi. Faxrli 1-chi o'rinni Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi vakili mayor G'ofurjon Sharipov egalladi. Shundan keyin 3 kun davom etgan bellashuvlar yakuniga ko'ra umum jamoa hisobida g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalar nomi e'lon qilindi. Umum jamoa hisobida Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi terma jamoasi Shohsupaning 3-chi pog'onasini band qilgan bo'lsa, 2-chi pog'onadan Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi munosib o'rin egalladi. Ko'rik-tanlovda mezbonlik qilgan Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi terma jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egallab Shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. Shuningdek, ko'rik-tanlovda faol ishtirok qilganlarga tashakkurnoma hamda barcha ishtirokchilarga Ichki ishlar vazirligi va Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tayyorlangan qimmatbaho va esdalik sovg'alar topshirildi. Tantanali tadbir ishtirokchilar va patrullik xizmatini tashkil etishda foydalanib kelinayotgan maxsus transport vositalarining tantanali yurishi bilan yakunlandi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.